Buyur! Dede. Aki. Dede. Akecan. Dede. Ne var oldu? Yoksunuz? Yaman şükürdüm. Bir kara adam. Ben de cüde kattık bastırdım. Ben kattım nefes alışke hem kıyınaldım. O benim umuman koyu organı yok dede. Akecan yaman şükürdüz mü? Dede o ne meydi oğuzum? Yep, çünkü yaman narsa kırgen. Başka işle sana. Dadası, çerçegen bunuz. Yaş bulamaz ki. Cüde hem korkunçlu. Cirkençe de dede. Şimdi sizde hem kurdum. Menga qani, tushda nimalar kirmaydi? Dadasi, siz ertalab ishga borasiz. Ozgina kirib damingizni oling. O'g'lingiz ozgina uxlab olsalar o'zlariga kelib oladilar. Dada, yaxshimisan-chi? Dada. Shunchaki yomon tushdim. Balki men vahima qilayotgandirman. Vahima qilyapsiz, to'g'ri. Vahima qilyapsiz. Bo'pti, yaxshi dam. Siz kirib uxlayvering. Dadasi, yuring. Qani. Bo'pti, yaxshisan-a? Voy, dadasi yaxshi-ku, ko'rinib turibdi, yuring. Kiring. Gittik. Aka can yatıp saldam olayım. Aka. Onu yaman koraman. Her sefer o beni düşümge kırgenende şunday uyganaman. Benim Leyla'nı yaman koraman. Aka. Ayı digimam kemiydi. Lekin dedem hafı bu masalada da yapıraman. Aka. Bilesiz. Ula dedem oğullarla cüdeyem yakışılı. Uzların cüdeyem yakış korsatadılı. Aslında bu sebzen cüdeyim yaman kuradılar ki aki. Ayım ne cüdeyim sağındım. Ne hatta ayım İslami'yim benim aki can. Hazır trik bölgelerde de bunda vakiyeler bulmazdı. Kaniydi ayım trik bu sile. Ruhlar şad. Cahilere cennetten bolsun anamda. Aka bo'pti. O'ylamay yota qoling, charchadingiz bugun. Xo'p, sen ham borib kirib uxla. Xo'p. Bu narsa bo'lsa chaqiring. Ortadan var. Bular seni yok kılmagınca tükemeydi. Bu uyda bitti miras hor bolish kerak. O ham bo'lsa men va o'g'lim. Faqat mana shu boyliklarga bolam egalik qiladi. Senlardan birin-ketin albatta qutulaman. Senlar hech qachon menga va bolamga do'st bo'lmaysizlar. Endi bolam. Tushingda seni har xil narsalar bezovta qilayotgan bo'lsa, tushga hamma narsa kirishi mumkin. Yotishingdan oldin o'ng tomoning bosib yotganda bolam, keyin bitta narsani aytaman. Senga kechqurun hech qachon yog'li qo'l bilan uxlamagin. Kechqurun yotishdan oldin yog'li idishlarni ushlagan qo'ling bilan yotsang bilasanmi? Yog'li ovqat bilan yotsa, yog'lar jinlarning ovqati, jinlarni chaqiradi.
Şunun için elbette kolini yuvup yatken de bala. Lekin hala bilesiz mi? Şu başımı yastıkla koydum diye günümce tabım kaçadı. Uyga kirsam har doim oyog'im, boshim har doim og'riydi. Ko'chaga chiqqanim mana hatto hozir siz bilan gaplashayotganimda ahvolim yaxshi, kayfiyatim yaxshi, lekin uyga kirsam kayfiyatim buziladi. Voy bolajonim, Nozimjon. Uxlashingdan oldin albatta bismillahir rohmanir rohimni aytib yotgin. Inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi, mana men aytdiysan. Xola. Xola. Maslahat bering, nima qilsam bo'ladi? Dadam anu kuni bir domlaga olib bormoqchi edilar, o'qitgani. Lekin o'g'ay onam ularni fikrdan qaytardilar. Ular meni sog'ayishni istamaydi, xolajon. Shuning uchun ham shunday qiladi. Deydim-a, bolajonim. Sen faqat odamlarni yaxshi tomoniga qaragin. Bo'lmasam, hamma odamlardan nafratlanib yuradigan bo'lib qolasan. To'g'ri. Bu dunyoda yomonlar ko'p. Lekin yaxshilar ham juda ko'p, bola. Yaxshi niyat qil, yaxshi bo'lasan. Xo'p, bola. Xo'p. Yaxshi ham siz borsiz xolajon. Agar buvim bo'lganda xuddi sizdek bo'lardilar. Menga doim dalda berasiz, doim kayfiyatimni ko'tarasiz. Mayli. Sen ham hamisha sog' bo'l. Rahmat. Mana aytdiysan, hammasi zo'r bo'ladi. Rahmat. Xolajon, men uyga kiray, men darslarimni qilishim kerak edi. Mayli, bola. Yaxshi o'qigin. Biron xizmat bo'lsa, darhol qo'ng'iroq qiling. Men yetib kelaman. Uni ham o'rgasin. Bo'pti, bola. Xo'p. Allohim panohida asrasin. Bo'pti, chiqqin bolam. Xo'p, bola. Xo'p. Ha, bolaginam, sho'rlik kelalar. Qaniydi onang tirik bo'lganda-yu, boshlaringni silab, dardlaringni olganda. Xonani nima qilyapsiz? Tinchlikmi? Xonani to'g'irlayapman, hamma yonni tozi tutashlabsan. Yaxshilik qilsam shumi rahmating? Nima? O'qishingda o'rgatishmaganmi kattalarga salom berdi? Assalomu alaykum. Va alaykum salom. Yig'ishtir xonani. Tinchlikmi? Nima baqiryapsiz? Nima cho'chitib kiryapsan? O'zimni xonam, xohlagan paytim kiraman. O'zimni uyim, o'zimni xonamdaman. E'tiboringiz uchun. Yo'q. Siz o'yiz bo'lib qoldimi? Ah? Marhamat. Kiring xonangizga. Xonangiz sizga muntazir. Kir. Sog' emas bu, sog' emas. Shuni yashirib ketgan endi.
Sardor kirib yana narsa yeganmi deyman xolam. Erkatoy o'g'ilda xohlagan ishni qiladi. Vay dugona jon, rosa ham jonimga tegib ketish ekalasiz. To'qirimni yuvib bergan dedim, ovqat deydim-ey, shunday ko'rsam asablarim o'ynab ketadi, bilasanmi? Shu qanday qilib qutulishni bilmayapman, nima qilsam ekan? Assalomu alaykum ojon. Assalomu alaykum ojon. Va alaykum assalom o'g'iltam. Bo'pti dugona jonim, telefon qolaman, xo'p. Voy. Asal toyim. Yaxshi borib keldingizmi? O'qishlaringiz yaxshimi? Sen borishlaringni qil. Ojon, qornim ochdi. Oy, qorinjalar ochdimi? Toy o'g'limni. Bo'ldi, ovqatlanib kelamiz. Kiyimlaringizni shunda almashtiring. Xohlagan ovqatlaringizni olib beraman, xo'pmi? Ha, bo'y. Massa qilib ovqatlanamsan? Boring. Aka uyda. Aka! Aka! Aka, yaxshimisiz? Aka, ko'zingizni oching, aka! Aka! Suv! Suv! Aka! Aka, ko'zingizni oching! Aka! Aka, yaxshimisiz? Aka! Men qayerdaman? Aka, qo'rqitmang, aka! Menga nima bo'ldi? Kirsam qushdiyotgan ekansiz. Yaxshimisiz? Qora odamlar. Qani ular? Qani qora odamlar? Aka, qo'rqitmang, aka. Aka, suv iching. Aka, iching. Aka, suv. Nega qaltirayapsiz, akajon? Qaltiraman. Akajon, yaxshimisiz? Aka, keling, turing. Aka, keling. Jo'rt yotqizaman, turing. Yaxshimisiz, aka? Eroq. Endi dadang kelib qopti. Assalomu alaykum dadasi. Assalomu alaykum dadajon. Va alaykum assalom. Ha, yo'l bo'lsin. Haligi o'g'lingiz pitsa yemoqchi ekan, shunga bir restoranlarga olib borib, mazza qilib pitsalar yeb, muzqaymoqlar yeb, aylanib kelaylik dedik-da. Yuring, siz ham boramiz. Birgalikda borib mazza qilib aylanardik. Mayli, Hilol bilan Nozimchi. Ularni darsi bor ekan. Yo'q deyishdi, majburlamadim. Aniqmi? Yo, yana bola ajratishni boshladingmi? Shu gaplar shunaqa jonimga tegib ketdi. Yo'q desa boshimga ko'tarib yurmayman, to'g'rimi? Bir marta oyiyam deyishmadi. Na mehr berishadi, na yaxshi gapirishadi. Allaqachon o'lib ketgan onasini tirilib keladi deb o'ylayapti shekilli bular. O'chir. Bo'pti, ovqatingiz tayyor. Qizingiz suzib beradi. Mashin kaltim bering. Men aylanib kelaman o'g'lim bilan. Mayli. Otur. Yoda. Thank you.
Hoca yaxşı geliriz mi dedem? İşlerde çarçamadıyız mı? Bu o ile yürüyle köçeye çıkıp okatlanağımız deyip taklif kıptı. Bizi hiç kim indeme dedi? Bizi hiç kim aitken yok. Özlüge şunu da tayar rançtı ki inçtik geçti. Ol, ol. Okşun yaşlı mı? Yaşlı, lakin sal kıynelemen dedi John. Bilesiz, İngiliz dili çet dili. Kıyın rock. Sen yaşlı mısın? Ha, yaşlı mısın dedi. Biraz boşum. Ey, korkutma beni, ey. Ey, bolam korkutma beni. Su hafta, su, su hafta. Maya kadar korkutma. Dede, boşum otel pediydi yaptı. Dede, su. Maya kadar, mamını iç, mamını iç. Doktor çakır, doktor çakır. Bana, mamını içkin, mamını içkin. İç, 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 iç. Ey, bana korkutma, ey, bana korkutma, ey. Doktor çakır. Dede. Ben korkutma ey bana. Doktor çakır. Dede boşum. Kalk. Çile. Dede John. Akem gene böyle yaptı. Bilmedim bana. Demek ki fakat boşlar ağırıydı. Kaç on tüzelediler. Kınalıp gittiler ko dede John. Durum ben. Yaşayan şifakarla var. O zaman da yetip gelişti. Ben az günü okulasın. Can bana menge çay demle bir. Az günü uzun bir geliyi. Hop. Hop dede hazır. Tanıp gelemem. Tinçliyim mi dedesi? Kurçağımızdan çözüyor da maşini az çıkıp gitip aleyküm. Zeki. Ha? Oğlumu. Mazası bu mi koldu? Boşu şuna kanka okurdu. Uzun uzun yıplamaya kaldı Zeki. Az gene dem olsan. Şifa verdin. Mayla onu da kereye böse çakırarsız. Bor. Kendime gerek. Kim sen? Kimi istersen benden. Yok ol. Git. Kendime gerek. Git. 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 Yok ol. Yok ol. Değil mi? Ne mafoldu? Akya! Dede, hamı yokum ağırıp gitti. Dede. Akya! Bol, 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 bol. Akya!
Hicnam, Xudoyim, nima bo'ldi? Senga nima bo'ldi? Nima bo'ldi senga? Dada, kimga nima bo'ldi? Hech narsa bo'lmadi, hech narsa bo'lmadi. Akaga hech narsa bo'lgani yo'q. Aka, yaxshimisiz? Ha, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Yaxshi, bo'ldi. Xudo o'zingda bo'l. Bo'ldi, yaxshi. Dada, tumbadam og'rib ketyapti. Tez yordam chaqir. Tez yordam chaqir. Tez, tez, tez qizim, tez. Nimadir yordam kerak dada. Sen yo'l bilan yig'ishtirib ol. Bo'ldi, dam olish kerak. O'zingmas. O'zingmas bo'la. Xudo. Bolamga nima bo'ldi? Dada. Ha, dada nafasim qisilib ketyapti. Ha, sabr qil bola. Tez yordam keladi. Doktor chaqirdingmi? Men hozir o'lib qolaman. Yo'q, yo'q, unaqa dema, unaqa dema bola. Unaqa dema. Hoş. Nima gap? Natija berdimi? Voy, opa, sizga qoyil qoldim. Natijasi a'lo darajada. Opa, tugab qoldi-da. Yana qilib bera olmaysizmi? Undan ham kuchliklarni. Qalamiz? Nima dedi? Senga undan ham zo'rini qilib berar ekanmiz. Ha, yo'q-e. Faqat biroz qimmatroq deyishyapti. Opa, bilasiz-u, pulidan problema yo'q. Qaytgancha kiyimini ham olib keldim. Har kun kiyib yuradigan kiyimi degandingiz mana. Hop. Xullas. Oddiy ibn opa? Nega oddiy bo'ladi? Bu sen uchun oddiy. Qo'qindu? Ha, men bunga qancha sehr qilganimni yetti uxlab tushunga ham kirdira olmaysan, ha? Menga qara. Buni o'sha bola yotadigan yostiq tagiga mahkamlab yopib qo'yasan. Iloji bo'lsa har kuni yotadigan joyiga qo'y. Magor. Xohlamayapti. Mendan qochib qutilib bo'lsan. Mana buni esa ko'proq kiradigan xonasiga qo'yasan. Ko'proq hovlida yuradimi? Xonasida o'tiradi. Xonada o'tiradi? Yotoqxonasini oyoq tomonigami, bosh tomonigami ko'rinmaydigan qilib qo'yasan. Opa, qo'limda ushlayapman. Ish qilib menga ta'sir qilmaydimi? Meni bilmaysanmi? Axir bu seni o'sha o'gay o'g'linga atalgan-ku. Qiziq savollar beradi odamlarga.
avalinge kıldırış yaptı. Hoş. Bana kıyma. Kıymayan bari de. Hazır bana şu kıyımıge, bana okulgen sudan yakışılıp sihirliyemen. Opa, maş kıyımın acı. Umuman geçmezden doğum kıyıp yürat. Bana şu kıyımın cüddem yakışı kuradı. İşlerini kıldım. Bunu kançalık kımmatlığını bilesem mi? Opa, uzun sizi razı kılama. Ma, bana şu kıyımını ilacı bulsa köprak giysin. Tokma! Önce kança sihir kılınken uyge borgen de tokasan. Ye. Tokib, bilen tırmastan joyiga osib qo'yasan. Ma, sog'a olman bularni. Xullas, mana senga qo'limdan kelgan hammasini qildim. Endi o'sha mahluqni nafaqat tushida, o'ngida ham ko'radigan bo'ladi. Qo'rqqanidan yuraklari yorilib bo'ladi. Cep olmaganda doğru cinnihaneye ketadi. Bana opa. Hayli. Biraz çoğu basrağı. Sen her daim gibi mücazsan. İşin yongiden gelsin. Rahmat. Bilaman, şu çolunu cüdem sevasız. Benim az adamlarım sevadı. Buldu mu? Rahmat apa. Lene geleme. Yine adamları. Assalamu alaikum ayya. Assalamu alaikum hocam. Wa alaikum assalam. Qalaysan? O'g'il to'ying? Ay salom. Oyi, dadam akamni olib shifoxonaga ketishdi. Yo'g'i. Nima bo'libdi, tinchlikmi? Ertalab akam salmazalari bo'lmadi, narsa yemadilar. Shunga dadam xavotirlanib olib ketdilar. Yaxshi. Menga qara, turonina, choy damlab kel. Tur. Hozir. Dars qilib olim bo'larmiding? Ay salom. Oqishlaring yaxshimi? Ha, yaxshi. Chiqona mo'g'lim. Demak, hammasi o'xshadi. Ovqat yonmagach, ahvol og'irlashaveradi. Bo'sh qop hech qachon tik turmaydi. Kiloladan xavotir olmasam ham bo'ladi. 2-3 yilda erga tegib ketadi. Endi bu ishni oxiriga yetkazmasam bo'lmaydi. Nima bo'lsa bo'lsin. Baribir oxirigacha yetkazaman.
Önce özüge konfort koyaptı mı? Cevuzun yaş kurat da bu. Parazit. Bir dadini vermesem mi? Mana. Ana. Endi bilinmaydi. Qayerga joylashtirsam ekan qolgan narsalar. Joyla hammasi meniki bo'ladi. Sen yo'q bo'lasan. Qayerga qo'ysam ekan? Yo'q, bu yerga qo'ysam bilib qoladi. Butukni ham joylashtirishim kerak. Yostiqqa tegadi. Ko'rgan bo'lsang kerak bo'lsa. Yomog'i. Yaxshi ish kelganlarmi? Tinchlikmi? Ha. Nozimjon joyini yig'mabdi, shunga joylarni to'g'rilayotgandim. Bo'ladi. Sen dam ol. Xo'p, azin dam ol o'zing kelsa. Azin dam ol. Ha, tinchlikmi? Nima dedi shifokor? Yaxshi ekanmi ahvoli? Xudoga shukr, xudoga shukr, hammasi yaxshi ekan. Lekin shifokor ham tushunmadi, tushunmadi. Yo'g'i. Ha, nima bo'layotganini tushunmadi. Ko'chada yaxshi yurdik, ovqatlandik ham mana. Bilmayman, uyga kelsa quyosh urgan bo'lsa kerak-da. Ha. Ofta o'tgan bo'lsa kerak, to'g'rimi? Shu xonaga kirsam, uyqum kelmasa ham uxlagim keladi. Men biroz dam olaman. Unaqa dema, unaqa dema. Azin dam ol, xo'p. Dam ol ozgina. Mana, joylaringni to'g'rilab qo'y, bemalol yotib olam. Rahmat. Dadasi, men onda Sardorjonga qaray, qorni ham ochqib qolgandir-a? Ha, mayli bor. Bor. Qarab turasiz. Ha, bor. Agar biror narsa kerak bo'lsa aytarsan-a? Xo'p dedi. Rahmat. Yaxshimisan? Yaxshiman. Opajon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Rustamjon, yaxshimisiz? Bolalar, kelin yaxshimi? Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Sizni ko'rganim yaxshi bo'ldi, opa.
bir narsani so'ramoqchi edim. Tinchlikmi? Nimaga? So'ravering. Shu o'g'limni tobi qochib turibdi. Ko'chada yursa yaxshi. Uyga kirishi bilan mazasi bo'lmay qoldi. Aytishcha tushiga bir nimalar kirarmish, bosin qirarmish. Opa, bu haligi jin pinlamasmi? Shuni eshitmaganmisiz? Ha, Nozimjon menga aytgandek bo'ldi. Lekin ahvoli jiddiy shekilli. Opa, endi siz ancha yillik qo'shnimsiz. Shuning uchun boshqa hech kimdan so'ra olmadim, shundan sizdan so'radim. Shunaqa narsalar bormi o'zi? Bitta narsa aytaymi, Rustamjon. Nozimjonni yaxshilab, yaxshi domla topib o'qituvaring. Inshaalloh yaxshi bo'lib ketadi. Opa, rostdan shu narsa bormi? Endi baribir o'qituvorsangiz yaxshi bo'ladi-da. Qaytarib qo'yarsiz, kimdir yomonlik qilgan bo'lsa, o'ziga uradi yomonligi. Astag'firulloh, astag'firulloh. Mani bolamda kim yomonligi bo'lishi mumkin? Kim qasdi bo'lishi mumkin? Rustamjon, siz bilib bilmasang gumon qilmang. Yaxshilab o'qituvorsangiz, qaytarib qo'yarsiz, yaxshi bo'lib ketadi-da. O'qitgan yaxshi-ku, baribir ziyoni yo'q. Ha, xo'p opa, xo'p. Mayli opa, xo'p, xo'p, mayli, xo'p. Xo'p, mayli. Yaxshi bo'ling. Ha, aytgandek Rustamjon. Kecha Layloxonni ana qo'shni mahalladagi folbinnikiga kirib ketayotganini ko'rgandek bo'ldim. Menimcha shu Nozimjonni ahvolini bilish uchun borgan bo'lsa kerak. Rustamjon, bitta narsa aytaymi? U folbinga borish yaxshi emas. U folbin hammani aldaydi-da. Ilmi amallar qiladi. Kimlargadir nimani aytgisi kelsa aytadi, nimani gapirsa gapiradi, nimani qilgisi kelsa qiladi. Juda ilmi amalga o'ch folbinda. Shuni aytib qo'ydim sizga. Shunaqa deng? Mayli. Men boray bo'lmasam, uyga chiqinglar. Agar yo'limiz bir bo'lsa, tashab qo'y. Yo'q, yo'q. Rustamjon, katta rahmat sizga. Xo'p. Bozorchaga chiqayotgandim. Xo'p, opa. Chiqinglar. Xo'p, opa. Xo'p. Mayli, salom deng keling. Xo'p, xo'p, opa. Sog' bo'linglar. Xo'p. Voy akama. Kimlarni yechmasdan ham uxlab qoptilar. Tezroq tuzalsalar edi. Aka. Aka. Akajon, turing, dorilaringizni ichib olishingiz kerak. Yana boshingiz og'ridimi, aka? Men dorilarni ichib olay, aka. Super. Voy, aka. Mayli, turing, almashtirib oling, qishni qilmang. Oy, urushalar bo'lmasin, bilasiz-ku. Ye, oyini ham. Kimni qo'l bo'ldi nasib. Aka. Nima? Mana buni qarang. Nima bu? Tushunmadim. Aka, jon, nima bu? Demak, mana nega mazam bo'lmayotgan ekanda. Tushunmadim, aka. Yanim og'iz. Tinchlikmi? Dada, dada qarang. Mana bu narsa hozir akam yostiqlarining ichidan chiqdi. Nima bu? Dada, nima bo'lishi mumkin bu? Nima bu? Men o'ylayotgan narsani siz ham o'ylayapsizmi hozir, dada? O'zingiz tushunmayapsizmi, dada, bu nimaligini? Axir bu issiq suv qildiradigan narsa-ku bu.
Aka hozirmi? Boshqa joylarimni qarab ko'ray. O'zim ham aytdim, ha, nega bunaqa topim qochyapti bu uyga kirsam deb. Yalmoz. Dada! Ha? Dada, nima bu? Dada. Rasmmi? Akam rasmlari. Dada, kim qildi? Yaxshi ish kelganlarmi? Tinchlikmi? Ha, Nozimjon joyini yig'mabdi, shunga joylarni to'g'irlayotgandim. Ha? Bola, sen dam ol. Xo'p, azin dam ol, o'zing kelasan. Azin dam ol. Dada, qo'rqib ketyapman, nima bu? Dada, qayerga, dada? Hozir. Menga qara. Sen qildingmi? Sen ishingmi? Haliga. Sen ishingmi? Dadas. Gapir! Dadas. Sen ishingmi? Ey, menga qara. Sen meni bolamdan nima istaysan? Ha? Nima istaysan bolamdan? Nima istaysan? O'g'limdan nima istaysan, ha, u? Menga qara. Nima istaysan o'g'limdan? Soyib tashlayman hozir, ha? Dadas. Soyayman shu yerda. Dadas, kechiring. Sen menga qara, yana boshladingmi shu ishni? Yana boshlading, ha? Sen menga so'z berganding. Menga qara, sen menga so'z berganding. Bolalaringizga onalik qilaman deb so'z berganding. Sen hali meni bolam o'ldirmoqchi bo'ldingmi? Seni. Ko'zingga ko'rinma. Essiz bola senga. Oye. Oğlana beri dadası. Oğlana beri. Dadası. Dadası. Sevgi için.